Aka, bu qo'lida nechta bez bo'ladi, aka? Qo'lidami? Ming bora eshitgandan bir bora ko'rganing yaxshi. Kam kelmani ko'rsataman. Bismillah. Qo'lni ko'chiramiz. Mana qarab tur. Mana qo'lida mana bu birinchi bezi. Ko'rdingmi? Birinchi bezi. Endi olib kelyapti. Girvon bezi, bu ikkinchi bezi. И mana bu yerda ham ko'rinmaydigan bez bo'ladi. Ko'pchilik ko'p bilmaydi mana shuni mana. Ko'rding? Ha. Bu yerda yana bitta bo'lishi mumkin. Mana ko'rdingmi? Bir xillarida mana shu bo'ladi, bir xillarida bo'lmaydi. Aha. Mana. Bu 20 ta bez bo'ladi deyishadi-yu, qo'yda juda ham ko'p bo'ladi. Mana shu o'zidan 3 ta bez oldim. Hamma qo'yda har xil bo'ladi. Bo'ldi, aka. Joyini bilib olsang bo'ldi, qaysi joyida bez borligini. Bo'ldi, rahmat kattakon aka. Salomat.